alam qotdi mi? Endi alam qiladi-endi. Shuncha yil sevasan, uni deysan, uni harakat qilasan. Lekin boshqasi bilan. Endi juda ham og'riqli bu. Baribir birga bo'lmasligini bilib turib, buni sevish juda og'riqli. Endi azgina shu bittagina tabassum uchun qancha harakat qilasan, lekin u boshqasini oldida kulib tursan va o'tirgan bo'lsa. Yomonlar qilarkan. Men qizni gapirmayman, men stol ikkita qo'zab turishini aytaman. Alam qilmayaptimi? Bu nima? Nima? Darvoza yig'ilibsan. Anulagan bular zib qo'y.